ash'ariy mazhabida ham xuddi shu so'z bor endi kelinglar fiqul akbarda kelgan bir matnni eslaylik nukaffiru musliman ana zo'r qoida musulmon kishini gunohni halol sanamas ekan biror gunohi sababli kofirga chiqarmaymiz hatto gunohi kabira qilgan bo'lsa ham deylik olloh harom qilgan to'ng'iz go'shtini harom deyaptimi olloh taolo harom qilgan mast ichimlikni harom deyaptimi lekin ichadi ichayotgan inson bu harom emas bu halol desayu siz qur'on hadisdan hujjat keltirib harom desangiz qur'onni hadis chekkaga sur bu halol desa ana undagina u dindan chiqqan bo'ladi ichib olib bir inson harom desa u kofir bo'ldi deyilmaydi qarang bizni dinimizdagi yengillik bu yo'l ochish emas noto'g'ri tushunish kerak emas olloh asrasin ollohning qaysi bir halol qilgan narsasini harom desa harom degan narsasini halol desa qur'ondan ko'rib hadisdan o'qib bo'lgandan keyin ham shundoq desa u biz aytamizki <laughs> en di haqiqatda bu kofir ekan dindan chiqibdi iymoni yo'q ekan ishonchi yo'q ekan xudoga deymiz endi savol matnda hatto katta gunoh qilsa ham kabira gunoh qilsa ham deydi sizu biz yaxshi bir tafakkur qilaylik ko'chaga chiqib endi bu gapni aytish biroz og'ir lekin o'rni kelganda misol uchun aytaman namoz o'qiydigan inson gunoh kabira qilmaydimi qilmaydimi gunoh kabira qiladi ba'zida bilmay qiladi ba'zida bilib qiladi o'zimiz musulmon sifatida bir o'ylaylik endi biz namoz o'qiymiz alhamdulillah jumaga boryapmiz besh vaqt namoz o'qiyapmiz bitta gunoh kabira qilsakda biz kofir bo'lib bu ketsak bo'ladimi shu olloh asirasin inson sifatida osiylik qilsak tavba qilamiz ana shuni yaxshilab anglashimiz kerak bo'ladi